Nayskar jamoasi tomonidan ushbu Matiz tayyorlanyapti. Xudo xohlasa, aka, ракушка berasizmi deganlarga, yo'q, mashinani полный qaytadan rang qilib, полный oldin tumankasidan boshlab kulishtirgacha o'tib ketamiz. E'tibor qilinglar, ракушка degan ekanlarmiz. Ёлка, balonlar turibdi. Shogird mashina yo'q, Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, birinchi o'rinda shu turibdi. Bundan tashqari Malibu bar, televizor, шумоизоляция, 10 dyumlik monitorlar turibdi. Mashina, Xudo xohlasa, raqamlar YouTube, ya'ni auksion raqam. E'tibor qilasizlarmi? Mashina yondi, tagal, qaytmas yondi. O'chir, uka. Tonirovka ruxsatnomalar olmoqchi biza, faqat bizga nosi bor, mashinani qaytadan полный yig'ib beramiz inshaalloh, Xudo xohlasa. Bizani kuzatishga davom etinglar. Biza obuna bo'lganlar, ya'ni sponsorlarga, ya'ni homiylarga obuna bo'lib qolinglar, esingizdan chiqmasin. Tonirovka ruxsatnoma olamiz desam, agar shogirdlar, aka, nima kerak deyapti, Matizga kerak emas deyapti. Nima deysan, nima fikr berasan? Rangini qanaqa qilamiz? Xudo xohlasa, yo stok holatda, yo полный tuning qilmoqchi biza. O'zlaringiz fikrlaringizni yozinglar, homiylar bo'lsa, ushbu raqamga telefon qilinglar. Moshina yili 2010-yil, metanlari bor, zo'r holatda, ko'rib turibsizlar. YouTubedan ko'radigan akalarimiz, ishonasizlarmi, shoxlargacha almashtirib tashlaymiz bu mashinani. Вообще, kolonkalari bor, benzinda, центр замок, benzin, gaz, metanda yuradi. Mashina yurib turgan holatda, faqat hurmatli mana shu obunachilarimiz, ana shu Instagram faoliyatimiz yuritish uchun, ya'ni obunachi yig'ish uchun shu ishlarni qilyapmiz. Hech qanaqa prank mrank, yolg'on, hazil pazil yo'q bu yerda. Mashina yondi, ko'rdingiz. И mana shu troslargacha ishlaydi, mana shu Matizga kasalku. YouTube'ga ham obuna bo'linglar, Xudo xohlasa, undan tashqari Instagramga o'tinglar, 718 kolonkalari bor. Nima qilamiz mana shuni, haqiqatdan ham stok holatda qilamiz, yechib olaymi mana bu Pioneer kolonkalar, rullarni stok holatda qilaymi yoki marafet, yana yana marafet qilib kim topshiramizmi? Nima qilamiz? Nima fikr bildiringlar, lekin обязательно rangiga to'rttala o'tinglar, kommentariyalarga, Instagramlarga kirib yozib bildiringlar bizga. Inshaalloh, Xudo xohlasa, bundan boshqa yana to'rtdan beshta o'rinlar bu полный yutuq olishingiz mumkin. Шумоизоляция полный, to'liq, qanaqa mashinangiz bo'lsa ham to'rt etaplik шумоизоляция qilib beramiz, bo'ynimizda bo'ladi. Ya'ni shunaqa yutuq bor. Undan tashqari televizor yutug'imiz bor, uy televizori, 10 dyumlik monitor mashina uchun bor. Undan tashqari yana Malibu bar. Mana shu obunachilarimiz uchun Instagramga obuna bo'ling, TikTokka obuna bo'ling bizga. Ya'ni Instagramdan biz obuna bo'lgan homiylarga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin обязательно. Kommentariyaga 5 9 belgilanglar. Undan tashqari YouTube'larga ham obuna bo'lib qolaveringlar. Xudo xohlasa, mana shu proyekt boshladik, Buxoroga bo'lmagan proyekt. Inshaalloh, Xudo xohlasa, номер 1 qilib, bayramlar qilib, shunaqa maqsadlar, niyatlar bu haqiqatdan ham auksion, tonirovka ruxsatnoma olinadi. Olmoqchi biza. Bak, endi ya'ni o'sha подписчик larimiz, ya'ni obunachilarimiz nima desa, shunaqa holatda beramiz. Shundoq bering desalar, shundoq beraveramiz, Xudo xohlasa. Kim ko'p ovoz yig'sa, shunga qarab ish qilaveramiz. Shu обязательно bitta omadli obunachimizniki.